Mana Qo'qonda yana bitta Karklen firmasini 3 ta boksli ishi topshirildi. Xudo xolasa. Endi bunda bitta yangilik qilib qo'ydik. Мойка днища degan hali pistolet nimalarimiz endi o'rnatiladi, xudo xolasa. Подставка larimiz. Полик держатель larimiz ham endi o'rnatiladi mana shu joyga, xudo xolasa. Mana mana bitta yangilik qilib qo'ydik endi, ko'rasizlar mana. Мойка днища degan narsa bu. Mana mana ikkitalik konsol. Mana ikkitalik konsol keladi bir tarafida. Mana мойка днища degan narsa. Xudo xolasa mashinani tagini yuvish uchun juda удобный va juda qulay narsa. Mana chiroyli narsa mana. Burilib, har xil burilib, harakatlanib mana ichkarilarni ham ko'rsataman. Mana shunday chiroyli.